Bugünkü dersimizde biz ötken zamanlar gelemiz. Birinci dialog. Siz kecha qayerga bordingiz? Men kecha kutubxonaga bordim. Siz qanaqa kitob o'qidingiz? Men tarixiy kitob o'qidim. Bu dialogda har bir savol va har bir gap o'tgan zamonda turibdi. Masalan, siz kecha qayerga bordingiz savolida bordingiz so'zi o'tgan zamonda turibdi. Xuddi shunday, siz qanaqa kitob o'qidingiz savolida o'qidingiz so'zi o'tgan zamonda turibdi. Men kecha kutubxonaga bordim. Sözü gapidan bordim sözü o'tgan zamonda turibdi va men tarixiy kitob o'qidim degan gapda o'qidim sözü o'tgan zamonda turibdi. Ya'ni bu harakatlar o'tgan zamonda bo'lib, bitgan harakatlar bo'lib hisoblanadi. O'zbek tilida fe'lni o'tgan zamonda qo'llanish uchun birinchi fe'lni yozamiz. Unga d qo'shimchasi va boshqa qo'shimchalarni qo'shamiz. Biz fe'l hisobida qilmoq, bormoq, kelmoq, tinglamoq yoki eshitmoq so'zlarini qo'llansak bo'ladi. Qo'shimchalar sifatida m, nis, ing, ik, lar, d yoki shunchaki d ni qoldirsak bo'ladi. Masalan, o'qimoq fe'lini oladigan bo'lsak, men kitob o'qidim. Ya'ni o'qimoq so'zidan o'qi o'zaga olinib, unga dim qo'shimchasi qo'shildi. Xuddi shunday, sen kitob o'qiding. Ding qo'shimchasini qo'shdik. U kitob o'qidi. Faqatgina D qo'shimchasi. Biz kitob o'qidik. Siz kitob o'qidingiz. Ular kitob o'qidilar. Xuddi shunday, yozmoq fe'lini oladigan bo'lsak, men she'r yozdim. Sen she'r yozding. U she'r yozdi. Biz she'r yozdik. Siz she'r yozdingiz. Yoki ular she'r yozdilar.